2026-yilda trend bo'lish kutilayotgan materiallarimiz meros do'konimizga yetib keldi. Ushbu trendli materiallarimiz birinchisi to'qima setkalar va nakat materiallarimizni teshikli va teshiksizi. Ushbu materiallarimiz bilan batafsil tanishtirib chiqamiz. Xo'p, birinchisi to'qima setkali materiallarimizning rangi 6 xil bo'lib, qora, oranjiviy, korishneviy, maloshniy, tilla va kumush. Va keyingi materiallarimiz ikki xil nakatli materialimiz bo'lib, ochiq oyoq kiyimlari uchun teshikligi, yopiq oyoq kiyimlari uchun yopig'i. Teshik materialimizni afzallik tarafi bilan sizlarni tanishtirsak, astari o'zi bilan va ikkisini ham litovoy oyoq kiyimlar uchun qo'rqmasdan ishlatsa bo'ladi va bularning ranglari qora, cho'kku, 3 xil maloshniy hamda kumush svetlari mavjud. Merosda yangiliklar kelishda davom etmoqda. Bizni kuzatishda davom eting.